Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Xudo xolisa mana yana ishlar boshladik. Sendich panellarimiz kelgan. Bu juda katta joy. Hozir to'rdan bir qismiga xaladin qilinadi. Balandligi 4,5 bo'ladi. Bitta koridorli. Ozgina ishimiz ko'rinib qolgandan keyin batafsil mana bu yer koridor, mana bu yer xaladenik, mana bu yerga tushadi. Mana bu yer eshik deb bir chiroyli qilib gapiramiz. Reglasovoy eshiklarimiz kelgan. Agregatlarimiz hozircha kelgani yo'q. Sendich panellarimiz 15 sm 20 plotniy. Xudo xolisa tepasiga navis qilinadi. 20 plotnisi mana shunday bo'ladi. Tomimiz patolog 9 metr keldi. Koridori bilan birga uzmasdan stik tushirmasdan qilaylik deyish tadbirkorimiz. Xo'p dedik. Mana shu tarafdan xudo xolisa furani orqasiga mo'ljallab balandroq qilingan. Yuk prami o'tib ketiladi. Xaladiningizning razmeri 10 ga eni 6 metr bo'lyapti. 6 metrdan keyin bitta koridor bor. Xudo xolisa sendich panel ozgina terilgandan keyin batafsil gapirib o'tiladi. Birinchi ish kunimiz hozir. Bismillah deb ishni boshladik mana. Ishlarimiz sekin-sekin davom etyapti mana. Shunday chiroyli joylarda abitlar qilish nasib qilgan ekan. Kelaverasizlar, abit qilamiz. Alo. Ha, uxlayapsizmi? Night uskatil bor-ku. Kuni binolarimiz bitib qoldi. Video olishga ham vaqt bo'lmayapti. Endi asosiy ma'lumot beramiz. Xudo xolisa hozir. Binoimiz tayyor bo'lyapti. Eni 6, balandligi 4,5, uzunligi 10 metr. Mana bu joyimiz eni 3 metr. Bu koridor bo'lyapti. Mana bu yerdan kirish. Koridor bo'lyapti. Keyinchalik ana shu joydan eshik ochiladi. Xudo xolisa orqa taraf ham xaladinlik bo'ladi. Hozirgi mana kameramizning eshigi mana bu yerdan ochiladi. Koridordan kirganda bu yerga yuk jo'lanadi. Keyinchalik bu yoqqa ham xaladinlik bo'ladi. Bu yerga ham eshik ochiladi. Plan shunaqa hozircha. Mana bu xuddi shunday chap tarafdagi xaladinlik kabi o'ng tarafda ham bo'ladi. Orqa tarafda ham bitta katta kameramiz bo'ladi. Shu yil xudo xolasa navbat qilamiz deyapti tadbirkorimiz. Mana shu yerdan eshik ochiladi. Tushunarli bo'ldi. Koridor, kirish, chap qo'lda eshik, o'ng qo'lda eshik, to'g'rida bu xonaga eshik. Agregatlar endi ustunovka bo'ladi. Xudo xolasa icharidan ko'rsatib boramiz. Agregatimiz hozircha kelgani yo'q. Mana shu binomiz tashqi ko'rinishi. 15 sm 20 plotniy. Joyga mana shu bo'lyapti mana. Fotoglar обязательно kerak. Hurmatli tadbirkorlar, ish jarayonimizning 3-kuni abitga chiqdik. Binoimiz bitdi. Agregatda xudo xolasa bir 10-15 kunda qo'yiladi deyapti. Endi 10-15 kundan keyin bitta video qilib tashlamoqchi edim. Faqat shu binosini ham bir ko'rib informatsiya olib turinglar deb. Shu yergacha bo'lganini ham xudo xolasa syomka qilib videoga joylayapmiz.